gapirmay eshikdan chiqib gapirsangiz bo'ladi-ku. Yo, menga shu odamni. Ha, bo'pti, mayli, biz sovg'a tayyorlashni boshlaymiz o'zi. Ha, tezlashinglar, boshlanglar. Ertalab bo'lib ketibdi-ku. Men namuncha uxlayveraman. Yomon uyquchi bo'lib ketibman shu kunlarda. Lekin quyosh hali chiqmabdi. Juda ham yaxshi. Men baxtimga o'zi shunaqa bo'ladi har doim. Tak, notebookda yo'qaylik, nima yangiliklar bor. Bugun sana, yo, bugun men tug'ilgan kunim-ku. Yo, dahshat. Yo, men tug'ildim. Yo, dahshat. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Joqiz bo'lsa kerak. O'shaning uchun videoni oxirigacha ko'ringlar. Men esa hozir nima qilsam bo'ladi? Soat 6 hali. Hali juda ham erta, hammasi erta. Yaxshisi har doim ishlarim bilan shug'ullansam, JTlarga o'zim tug'ilgan kunimligini bilib tabriklamoqchi bo'lsa, tabriklasin, mayli, bemalol. Lekin o'zim aytib ularni sovg'a olmayman. Voy JTL, qochib tur, iltimos, polzimga kirib ketay. Ha, mana kir bemalol. Aha, mayli, rahmat. Lekin tabriklamadi, balki bilmas. Chunki yaqin qo'shnim emas, uzoqdagi qo'shnim. Ya'ni ana naridagi uydagi yashaydigan qo'shnim, balki unutib qo'ygan bo'lishi ham mumkin. Xo'sh, unutib qo'ygan bo'lishi ham mumkin. Balki keyinchalik esiga tushib qolar, balki surpriz qilmoqchidir. Endi u narsalarni to'g'risida bilmayman. Yaxshisi kutaylik, chiqqan nimadir bo'lar. Lekin menga janob merni beradigan sovg'asi qiziq, chunki shuncha vaqtdan beri uni xizmatini qilib yuribman. O'shanga menga normal narsa sovg'a qilib yuborsa kerak. Ko'ramizda hozir. Soliqlarni olib boraman, kakras o'zi bahona sifatida. Keyin aytadi janob mer menga nimadir sovg'a qilganini. Mana shu gap yo'q, sudam shunaqa maqtash narsalar aytib tashlayman. Hozir esa borib berishim kerak soliqlarni. Keyin esa uyimdagi o'zimning shaxsiy ishlarim bor, birikda uyni to'g'ri, uyimning ichi rasvos chiqyapti, o'shalarni tozalab chiqishim kerak. U borki ishlar olib boraman. Ajitlar nima gap? Ha, tinchlik Jo'xa, qaraysan, yaxshimisiz, ishlar yaxshimi? Ha, bo'ladi, rahmat, o'zinglar ham yaxshimisizlar? Ha, tug'ilgan kuning bilan Jo'xa, quruq qo'llar bilan bo'lsa ham. Sovg'a bermasalar ham mayli, sizlarni quruq tabriklashinglar o'zi ham juda ham katta baxt. Ha, gap yo'q, menga kir. Yo'q, menga kirmayman, o'sha yoshim nechaga kirsa o'shanga kiraman. Ha, to'g'risini aytsam, Ferrarimi? Rostakam, Ferrari. Nahotki qishlog'imizga kimdir kelgan? Kim keldi ekan? Qanaqadir mehmon keldimi deymanda. Assalomu alaykum janob mer. Ha, Jo'xa, bu yoqqa yonimga kel. Yoningizga nima qayerga qarayapsiz? Qani? Ha, polizlar zo'r pishibdi, o'shaga qarayotgandim. Gap yo'q. Kim kelgan qishlog'imizga? Bitta Ferrari mashina turibdi. Ha, kim kelgan deb o'ylaysan? Bilmayman, birorta mashhurroq odam kelgan bo'lsa kerak, deb Ferrari bilan kelgan ko'p. Ha, kim o'sha mashhur? Taxmin qilib ko'rchi. Kim mashhur bo'lsa-ku? Kim keldi ekan? Menimcha qishlog'imizga hech bilmayman. O'zingizni mashinangizmi emasmi hech qilib? Yo'q, sen jini bo'lib qolganmisan, bugun sen tug'ilgan kuning-ku. Tug'ilgan kunim? O'shanga shu mashinani senga sovg'a qilmoqchiman. Jo'xa, senga juda ham katta rahmat aytmoqchiman. Qishlog'imizdagi juda ko'p ishlar bajarding. Yo'q, hech. Nahotki Ferrari menga? Ha, shunaqa Ferrari, sen juda ham ko'p ishlar qilding. Bu senga hech nima emas, ya'ni bu sen uchun kichkina narsa atiga. Oho, gap yo'q janob mer, rahmat Abdushi bo'lishiga shukr. Buni to'g'risini ayting, qanchaga oldingiz? Arzimagan 20 stak dollarga. Nima? 20 stak dollarga 5 ta uy sotib olsa bo'lardi-ku. Endi iloji yo'q, senga yoqadigan mashina bu axir. To'g'ri, lekin mayli, men o'zi yoningizga soliqlarni olib kelgandim. Bularni qo'yib, endi borib bemalol mashina haydasam bo'ladimi? Ha, bemalol haydaver. Bo'pti janob mer, rahmat bo'lishiga shukr. Gap yo'q, lekin onasini emsin, bu mashina haydash kerak endi. Buni qaranglar, wow, Ferrari, nahotki umrimda Ferrari haydayman deb o'ylamagandim, ammo boshim chiqib qolar ekan, juda ham g'alati ekan. Mayli, endi nima ham derdik. Buni hozir bu yerdan olib chiqib keta olmayman, chunki juda ham tor joy ekan. Yaxshisi men bu yerda aylanib olib borsam bo'ladi. Qishloqda shuncha joydan aylanib borishga to'g'ri keladi. To'g'risi yo'q, to'xtaylik, bu yerdan emas, mana shu yerdan orqaga shunday burilamiz. Okey. Yomon ko'p drift qiladigan mashina ekan bu. Uy, sekin. Kimnidir agar urib yuboradigan bo'lsam, o'zi qanaqadir taq degan ovoz eshitildi. Demak, kimdir urib yubordim, bilmadim. Balki tagi tekkandir, juda ham kichkina mashina, o'zi ham tagi tegib qolish ehtimoli ham bor. Men yerga tegadi. Bu uyni buzdim. Qaysidir JTL uyini buzib qo'ydim. Nailoj, buzmasa ham, hamma yoqni buzib tashadim. Juda ham rasvo mashina ekan borku, juda rasvo. Men o'ylaganchalik zo'r mashina emas ekan, to'g'risi. Tak, bu yerni to'g'rilab ketayin-da. Egasi turib yana yo'g'ay turib deb bana chiqib yana yig'lamasin. Jo'xa nima qilding? Uyimni buzibsan-ku, ahmoq jinni deb yana so'kib tashamasin meni.
O'shaning uchun to'g'rilab ketish kerak baribir. Tak, asta juda astalik bilan haydash kerak. Uyimga emas, garajimga joylashtirishim kerak qanday qilibdir. Lekin qanday joylashtirsam bo'ladi? Bu yerda burilish problema. Chunki u kichkina mashincha ko'ryapsizlar. Mana bu ko'cha chirog'ini urib yuborsam, burishni ko'rdinglarmi? Ko'rdinglarmi burishni? His qilinglar prosta tak. Tushib hozir garajimni ochayda. Garajni ochib turib garajga joylashtirib yuboramiz onasini emsin. Tak. Hozir qanday o'tsam bo'ladi? Tak, mana bunaqa sakrab kirib meni bosam bo'ladi. Tak, asta buramiz. Tak. To'xta. Qoch, yetal qochib tur. Huy, asta. O'zimda uyim bu axir o'zimda uyim. Tak. Qanday buramiz? Qanday joylashtiramiz? Tushunmayapman. Tak. Asta. Judayam g'alati buni qaranglar haydash. Asta. Judayam qiyin bu mashina haydash. Sizlar ham menimcha haydolmasanglar kerak. Chunki juda qiyin. Lekin takoy parkovka qildim bori. Bu qaranglar, mana qaranglar qanaqa o'zgina qo'ygan tegishiga. Gap yo'q lekin bori. To'taylar telefon kelyapti. Alo, eshitaman. Jo'qa, qandaysan? Zo'rmisan? Ishlaring yaxshimi? Tinchmisan? Bo'ladi, o'zingiz ham yaxshimisiz, bratan? Ishlar yaxshimi? Rahmat, tanidingmi? Tanidim, siz ana u kafening egasimisiz? Kafening egasiman, topding. Nima gap, bratan? Sen tug'ilgan kuningmi bugun? Tug'ilgan kunim, nima gap? Senga bitta sovg'am bor edi. Kelasanmi kafemga? Bo'pti, hozir boraman. Mayli, tezroq kel. Bo'pti.